agar xonadonimizda bir necha soatga suv o'chib qoladigan bo'lsa, qanchalik qiynalib qolamiz. Shunday ekan, hozirdan bugundan boshlashimiz kerak. Kundalik hayotimizda ehtiyojlarimiz bor, lekin imkon qadar asrab avaylab teja faqatgina kerakli narsalarga ishlatishni tavsiya qilgan bo'lardik va mutaxassisimizdan so'rab qolamiz. Suv resurslaridan o'sha to'g'ri foydalanish, oqilona foydalanish borasida bir 3 ta qimmatli tavsiyalaringizni aytsangiz. Ichimlik suvini oddiy jo'mrakdan tomib turadigan qismi bor-ku, masalan, chik qilib turadigan qismi, agar o'shanga tegilmasa, yilga 10 tonnadan oshiqroq suv shu. O'sha tomchilab turganini o'zida. O'sha tomchilab, endi men aytmayapman, pashillab ochib qo'yib yuz qo'l yuvish yoki uni aytmayapman. Shunchaki tomchilab tursa. Ha. Shu agar imkoni bo'lsa, masalan, imkon qadar o'sha 24 soat jo'mrakda ochsa suvi chiqib turgan aholi xalqimiz buni qadriga yetishlari va imkon qadar yosh avlodga buni ko'proq tushuntirishlari. Masalan, biz bu borada o'zimiz ham maktablarda borib ochiq darslar tashkil qilyapmiz yosh avlod bilan. Agar buni ota-onalarimiz ham bolalarga bolaligidan singdirib suvga bo'lgan munosabatni o'zgartirishni so'rab turishsa, ular kelgusida bizdan talab qilib oladigan shular. Tabiatni nima qildinglar? Qani bizning suvimiz? Albatta. So'raydigan shular. Va shuni hozirdan ularga suvga bo'lgan munosabatni o'zgartirishni tushuntirish tavsiya qilgan bo'lardim. Va oxirgi 3-chi tavsiyam bu albatta bizning og'riqli tomonimiz ichimlik suvidan bo'lgan qarzdorlik. Bu respublika miqyosida tasavvur qiling, 600 milliarddan ortiq qarz bor. Bu kamaygani bir necha yil oldin bu 1 trilliondan oshiq bo'lgan. Endi o'sha 600 milliardning ichida nimani aksiyadorlik jamiyatini 27 mingga yaqin xodimini maoshi turibdi. O'sha 600 milliardning ichida qanchadan qancha suvlashmagan joylarimizni hissasi turibdi. Hammasi bir-biriga bog'liq. Ha, biz nima desa bo'ladi? Vodokanalga ham pul to'laydimi, suvga ham pul to'laydimi deb faxrlanish emas. Aynan hozirgi paytda ichimlik suvga bo'lgan to'lovni o'z vaqtida oldindan to'lab qo'yishni kelajak avlodga qo'shilgan bir hissa deb qabul qilishimiz kerak. Juda ham to'g'ri aytyapsiz. Nafaqat ichimlik suvi, balki ishlatilayotgan barcha narsaga to'lash kerak vaqtida, chunki foydalanyapsiz va uni haqqi bor. Shunday bir ibora bor, nimani xor etsang shunga zor bo'lasan deydi. Hech qachon zor bo'lmaylik, lekin bugun shu narsani sizga qayta-qayta eslatib ogohlantirmasak kech bo'lishi mumkin. Shunday ekan, fikrlarimiz sizga qiziqarli bo'ldi va kimdadir bo'ldi endi bugundan tejab ishlataman deydigan bir fikr uyg'ongan bo'lsa, biz ozgina bo'lsa-da maqsadimizga yetdik. Mirzo Ozodaga tashakkur.